Salom do'stlar, har doimgidek men, ya'ni Murod. Bugun bizlar eng yaxshi bagni qilishga urinar ekanmiz. Bu bagning nomi Camouflage kostyum. Buning uchun bizlar konteynerlar yoniga borishimiz shart ekan. Ana qo'yat, biza keldik. Ya'ni mana shu butaning yonida kostyum bor ekan. U kostyum mana. Azizlar, ko'rib turibsizlarki, sariq kostyumi. Va buni yana bir bagi bor. Bu ham oq kostyum. Buni ham ko'rsatib o'tishda davom etaman. Samolyotga chiqsa ham bo'lardi. Samolyotga chiqishga erindik, shuning uchun ham o'zimiz mana bulardan oshib o'tib chiqamiz. Mana azizlar, biz yetib keldik. Mana Camouflage kostyumni oq kiyimida ko'rishingiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing va obuna bo'lib qo'ying. Xayr do'stlar, keyingi safar bundan da ko'p video chiqarishda davom etaman.